Voy, g'aroyib demadingiz. Abdulaziz sizdan shunaqa yomon gaplar chiqadi. Endi nima deysiz endi? Voy. Videoda gapirib bo'lmaydi, gapir. Shu de, hali siz pavza qilib turaman. Просто boyagina davom ettiryapman, chunki telefon qilib qolishgan payt video avtomatik to'xtaydi. To'g'ri, da, tez gapiraman, shuning uchun tilim bir jingalak bo'lib qoladi. Mana shu tirikchilikka bir kimim bor, baba. Hech. Biz kirdik biz. Ichida meniki. Ey, davay. Olamizmi? Yo'q. Zaradkasi yo'q ekan. I yoqib olgan. Yo'q, bloklangan ekan. Bloklangan dedi, yaxshilab eshiting, men tarjima ham qilib beraman xohlasangiz. Bolani aldadi. Aldagani bola yaxshi deb. Shunaqa ketib olaman, ming nimadirlar. Iye. Kisa. Mushukmi? Ha? Mushuk. Dinozavr ko'rmadik-ku. Shevizcha ayting, shevizda. Pishakmi? Yo'q, mishiq deysizmi? Mishiq. Mishiq. Ha, mana shu narsa esa g'alati bo'ldi. Trust Bank. Bitta bank o'ziga shuncha bino, ya. Nimani qoyil qilib keldinglar? Nima bo'pti? Ha, ha, ha. A, bo'ldi. Yana bitta. Bu videoda qizlarni ko'rgan chiqadi. Hayotda zavqlanib yasha. Odamlar nima deydi degan fikrda Joningdan. Nima sizdagi? Odamlar qarg'asa qarg'asin, lekin maza qilib yashaydi. Odamlar nima desa desin. Yashaylik. Nimaga ko'rsa ketgan ekan. Ikkiga qaytib oldim. Yomon tez yuribsan. Qanaqasi yuribsan? Yo'q, mana bunaqa emas, mana bunaqa. Yo'q, yo'q. Deyilsa. Yo'q, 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 yo'q. Rostdan. O, jonga qaytyapti. Ele, yo'q, наоборот emagan, brat qaytyapti deb o'ylayman. Dalish ketayotgan ekan, dalish kechib qaytayotgan deb o'ylar ekan. Bizda ham xudo xolasa bo'ladi. Ha, velosiped olaylik birinchi. Men mashina olaman, mashina sotsa yuraman. Nima mashina olasiz? Birinchi bo'lib mashina olgan odamlar aytaymi? Har nima qilasiz. Ha. Har nima birinchi ularni qilasiz. Nima bo'lsa ham qilasiz. Birinchi Xotinni ham olib Yo'q, xotinni hali olib qo'ydi. Endi xotin olmadi endi. Endi u jiddiy narsa-da, endi hozir uylanib Ey, to'yga borasizlarmi? Boramizmi? Borasizlarmi? Borasizmi? Chaqirsa boradi. Bo'ldi, Chaqirsa boramiz, i nimada boramiz? Mashinada boramiz. Poyezdda boramiz. Poyezdda boraylik, ha. Poyezdda borsak ekan. Shu Yo'q, borgim poyezd kelyapti. Qimmat. Samolyotda borib. Arzon. Shaxsiydami? Ya, ya, shaxsiy. Lekin aytib qo'yaman. Davlat bo'ladi. Ey, men bolamga qolishim mumkin. Yana chopyapsizmi? Yo'q, o'zim akam to'y bo'lyapti shu bilan. Uni ham choping deb. Yo'q, endi akamni to'yini chopish. Akam meni choparman. Yo'q, uydagilar meni choparman. Oqib borishadi deb. Bir haftadan keyin ekan. Akasi qachon? 16 17. Bor ekan. Hali Salonlarda 3 kun oldin boshlanadi tapur tupur. Yo'q, shunisi yomon gap, bizda bir oydan oldin boshlanadi. Lekin bemalolgarchilik bor. Ha, anchalik nima? Sizlarda shunaqa emas. Bir oy oldin. Bir oy oldin. Qop qorong'ida ko'rinmayapsizlar borib. Yo'lni ko'rsatib ketganim yaxshi bir gap Yo'q, ana mayli soat 6 da Hamma negerlik qilgan. Ertalabmi? 30-kuni Katta bo'ladi. She says she's from an island. Degan ashula miyamga kelib qoldi hozir. Katta joyga olishar ekan. Endi bu ham xotin shu bilan anaqada. Yo'q, nima bo'lyapti? Nima o'rtaga qo'ying? Meni uyimni to'yim. O'rtaga parka qo'yingizchi endi buni. O'rtaga parkovka qilmasin deb qo'yib ketishibdi. Hal qilish kerak. Yoshlar qilish Uni olib qo'yish qiyinmi? Mumkin emas. Birovni mulki deydimi? Mulkka kirmaydi-da bu o'zi. Birov narsasida endi tegib nima qilasiz? Narsasi Meni to'g'ri. o'zim bosa olishim. Yo'limga xalaqit bergan uchun olib qo'ydim. Yo'lingizga hayotimga to'sqinlik qildi deb. Hayotimda to'siqlardan biri bo'luvdi. Menda Chekkaga. unaqa emas-da. Bittami? To'siqlarni yo'q qildim dey. Qo'l qo'yaman. Men uyimga ushlab qo'yamiz. Deb Shunaqa emas. Borganman. Nima? Bari boylar o'qishimi? Webster. Web. Ha. Webster. Sigaretni nomiga o'xshaydi. Bilmadim men buni ko'rib, lekin universitet deb o'ylamovdim birinchisida. Birinchi ko'rganimda qanaqadir bir til o'rgatadigan, ana nima deb o'ylayman men, o'quv markazi. Najot ta'limi. Matiz u. Vatan bilan. Men mana shudan his qildim, ko'ring. Borib ko'rib keling. Ko'rib keling, keling, hali spor o'ynayman. Men sizga urg'u berdim, ko'rdingizmi? Ish ko'rmaysiz, eshitasiz. Palasa admin bo'ldi, ha, deyiladi. Yo'q. Yo'q, qarang. Yo'q, yo'q, to'xtang, to'xtang. Qaysi palasa? Mana bu palasa aytyapsizmi? Bu palasa admin bo'lgan, agar milisa xodimi ko'rsa, u beradi baribir. Kameralarda admin. Kamerada admin bo'lgan. Tug'illaverish kerak da shuncha. Haligi joyi, texnochek. Haligi joy? Sotadi. Sotiladi faqat. Ha, shu sotiladigan joy. Ana shu brend-ku demoqchi. Mashkanmi? U katta, shu katta soqqa qilsa kerak. Ana shular. Hammada katta soq. Qachon biz katta soqqa qilamiz? Katta bo'lganingiz. Yo'q, onasini inson bundan yana qancha katta muammo. Qancha katta o'lchab kerak. Mana mincha, bro. Shuncha. Mana mincha qoldi. 0.25 ekan. 0.02. Men o'zimga va'da berganman-da, просто 30 yoshimgacha 30 yoshingizda ham shu va'dani beradi. tavba qildim. Mana 30 yoshga kirganimda ikkita mashina, yo'q, bitta mashina, ikkita xotinim bo'lardi. Yo'q. Ha? 30 yoshga kirganimda shunaqa orzuyim bo'ladi meni. Ha, sizdami? Ishlama. Endi faqat 30 ga kirdim, juda oladi. Vo, vo, ana, ana, ana. Bittasi O'zbekiston uchari. Baqirib gapirsam, mana tomog'im ketib qoldi. Birinchi man 30 yoshga kirganimda men haligi orzu qilgan narsalarni yetkizishi bo'lishim kerak. Shularni maqsad qo'yganman o'zim. Nimani orzu 21 ga kirganman-da. Endi 21 kirdingizmi? Maqsad qarang, maqsad nima edi o'zi? Maqsad orzu qilgan narsalarga yetish. Ichida mashina bormi? Любой narsa. Nimaga mashina? Sayohat bor. Qilasiz mashinani, mashinani. Vau, розовый. Jingan tushundim. Va. Mani maqsadimmi? Menda maqsad qanday? Вообще oddiy, oson. Yo'q, to'da, yaxshi yashash. Bitta xonam bo'lsa o'zimmi? Mana qarang, Bir xona. Bir xona bo'lsa ham mayli. O'zim uchun-da. Alohida uy ham bo'ladi, baribir. Keyin такой ana ko'rganmisiz Instagramda такой kompyuterlar terib qo'yishadi. Shunday xona bo'lsa-da. Keyin pul bu yoqdan kelib turaversa, men ishlayman, o'zim montajyor bo'lib, такой o'zingiz kechasi kayf qilib, такой o'yin o'ynab, bu yoqda televizor bo'ladi, PlayStation, bu yoqda kompyuter. Yo'q, nima qildi? Men qo'rqib ketdim. Paq etdi. Voy jigar, mana magazin bor ekan, suv olib chiqing. Ha, olib chiqing. Beshtami? Nima, nima olib chiqadi? Suv, suv kerak emas menga. Menga. Menda bor. Bitta kimdir oling aka. 5 ta bakal olsangiz bo'ladi lekin. Mana shunaqa qilaman o'zi. Bo'ladi. 5 ta 1.5 kola olaman. 5 ta 1.5 kola. 5 ta одноразовый, bitta 1.5. Kola? Fanta olingmi bitta? Yo'q, u bizga emas lekin. C vitamini bor. Koladanmi? Fantada. Ha, bekat, bekat. Bekatda yo'q qo'ysanglar, bomjga O'zi o'xshaydi. yarmigining yarmisiga keldik-a. Yarmini yarmiga. Yana ertalabgacha yursak yetib boramiz. Voy. Soat mana necha bo'libdi? Qariyapman, ey. Soat 1dan 42 minut. Mana ko'rsatib oling kameraga. Mana. Ye, man, nima bu ku soat? Mana. Yo'q, yana 1:42 hop. 1:42. Nima bunaqa kichkina soat? Menga yo'q. Manigini yoqsangiz bor-u, to'rtdan bir qismini to'ldirib turadi-da. Faqat soat. Shunda yoqqanimda ko'zim tushishi kerak-da. Yana qizil rangda, mana. Menga iloji bo'lsa, mana shular ham kerak emas. Просто. Nima qilish? O'zi chunki soat ko'p qaramayman soatga. Ha, vaqtga qaramay ishlaysizmi? Umuman qaramayman. Ha, deyarli qaramayman. Vaqtga qaramay ishlarganlar, ha? Ay, o'ta zarur bo'lib qolsa mana bunday ochaman, telefon ochaman, mana bunchaga qarayman. Buni Yo'q. ammo taxlab qo'ysangiz, chiroyli qilib qo'ysangiz bo'lmaydimi? Telefon neakkuratniy turgani yaxshi. Ana kompyuterlarni oldilari bo'ladi-yu, bundoq terib qo'yadi, bu narsalar. O'shalar ham bardak bo'ladi-da. O'zimga kompyuter olsam biram yomon chiroyli. Ana Instagramdagi bundoq oqdan, ha? Bundoq svetli bir narsalar. Ko'rdingizmi? Mashinani kartini ko'ryapsiz. Bitta paq etganiga maza qildinglar. U erishib bo'lganda, u geligi darajasiga chiqqan. Endi Nimali? Bor pulingizga Matiz olgandan ko'ra 115 soat 5 da kelar ekan, o'shani. Atigina 4 soat qolibdi. Kutamizmi? Ertalab 5 gacha. Nima u? Nima u? Qurtmi? Bering, yemashing. Qanda bor? Bitta iching bo'ldi. Ha, bering. Oq qo'yib turibsiz. Qurtmi menga qani? Bering. Ey rahmat. Sen bilan gaplashasiz. Kim bilan? Pul gardi so'rashi kerak bo'lsa. Yo'q. Просто men hazillarni Yo'q, men isbot qilaman. Ilgariga allaqachon like bosib qo'yganman. Allaqachon Ha. Yo'q, parasata. Ko'radi. Ko'rmaydi. Qattan bilasiz? Balki Ko'rmasam, bro. Boradi, yo'q. Bilmadim, qo'yib Qo'yaveradi. Ha, narezkalar chiqmaydi, edit qilib yubordi. E, unaqa stream vaqti, mayli, rekord vaqti o'tkazaman qilgan. Bolalar haqida Ye, ye, ye. Ayoldan ko'tarilib qoldi. O'chiring. Давайте, давайте. Минуточка паузу. Abdulaziz to'g'ri. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Uyimga yetib olishim kerak. Abdulaziz aytdi o'zi. Menga qarab tur. Abdulaziz. Bro isminglar ham Osman ham bir xil. Aka, Ichang, yomon adashtiraman kelmasa. Ziz ya bu yog'i zim. Ya haqiqatdan bor-u, zalga chiqsangiz bor. Zim, zim, zim qildi. Ziz zim. Zalga chiqsangiz 1 soatda o'zi tugatib qo'yavergan. O'zi bir soat o'tadi. 11 da bordim, 12 da chiqdim-da. Biz ikkovimiz 1 soatga cho'zilgandik. Siz bilan Ya zalga kir qanaqa bo'ladi o'zi? Nima? Vanfit bilan kirish? O'zi kirasiz, vaqt turasiz. Bo'ldi, и prям vaqt belgilanmagan. 2 soat belgilangan. Yo'q, o'zi umringiz oxirigacha shug'ullansangiz ham bo'ladi. Qaysi yo'q. Ana shunday video olish kerak. Zalda bir kun yotib qoldim degan. Ketdimi? Ya, ketishimiz kerak. Turamizmi? O'tirib Yo'q, Abdulaziz aytgan ertalab 115 kutamiz 5 ga kelishini. Yarim yo'liga yetdi endi. Mana shu yerdan o'vandan tarqal tarqalmaydi, u drujbagachami yana? gap so'zak. Olib qo'ying endi mazga. Yerga boraman, dazim. Ha? Yerga boraman. Uygami? Bukilish isnoti. Sinmaydi. Uygacha boraman men albatta. Xohlasangiz men mana bu yerda ofisda ham qolib ketaveraman. Yerda ofisda qoraman. Kalitim bor. Apple'dan negativ nimaga? App Store va Play Marketda topishingiz mumkin. Ya, hozir so'kishadi deman, lekin uyga bormasam App ham. Store bo'lishi kerak. App Store lagasi bo'lishi kerak. Apple'dan. App Store qayerda? A, anaqa edi, nima edi? Nima edi? Hamma o'yin bilan O'sha. O'sha. O'sha ekan. Photoshop per qilganda. Nima video? 14. Men so'kkanim eshitilib qoldi. Ha, Nurullo botlar bilan sevishib tashladilar. Faqat bot o'ldirdim, nima? O'sha aytaman, bot botlar bilan sevishib tashladingiz. Kamera qo'ygani yaxshi ekan, qizlarni kamera olib qo'yamiz. Tashlab yuboramizmi? Bo'lmagan mana, prям qonuni bo'yicha tashlayapmiz. Tashlaylik. Yaxshi kamera bilan yurish kerak ekan. Jicha qog'ozni tiyamiz. Ana. Ana, ana. Yo'q, qo'llab qo'yaptim. Mana shu ballonni qizib ketmasin deyishyapti, yaxshi o'ylagan holda. Bo'ldi, to'g'ri ketdi u yana. Bor o'shalarga deyaptilarmi? Yana etdinglar, miyamga o'tirib qoldi biling. Nima ekan? Aytadi. Meni uyim ham bor, mashinam bor. Katta katta bizneslarim ham bor. Yesicha aloqaga chiqa olasizlar. 91 167 45. Yana bir marta o'sha challengedan qilamizmi, Abdulaziz? Kommentariyaga nomer so'zini yozib qoldiring. Va biz shu bolani nomerini qoldiramiz. Menga gap keldi. O'rtoqlar, bugungi soni emas. Obu obu nima? Muxlisalarimiz. Bir-bir deyman. Yo'q, muxlisa so'zi esimga tushmay qoldi. Bu video muxlisalarimiz uchun. Bizning bugungi sonimizda Ostonayev Nurullo ko'rib turganinglarda bo'yi mendan ham uzun. Yaxshi bola, andijonlik. Andijonni qaysi tumanda? Buloqboshi tumani. Buloqboshi tumanidan Zabardast o'g'lonimiz Toshkentda jurnalistika universitetida o'qiydi. Birinchi kurs. Kalla sepasi Kasbi ham bor, yaxshigina dizayner bo'lib ishlaydi. Xo'p. Boshlanishiga bilmadim endi. Mavjud qanaqa qiz kerak? Endi Birinchi o'rinda qiz kerak. Qiz kerak. Birinchi o'rinda qiz bo'lishi kerak ekan. Nima deydi? Крупный, крупный ol. Ha, крупный. Ha, ha. Xullas, mayli. Nima bo'lsa ham birinchi o'rinda qiz bo'linglar. Yuborli hayot albatta. Qiz bo'lyapti. Bolalar ham qiz bo'lib ketsa deymi? I i i i. Yo, yo, yo. Indoneziyada emasmiz biz. Biz O'zbekistondamiz. Ha, va ko'rib turganinglardek zabardast kuyovimiz bor. Bunga biz kelin qidiryapmiz. Kelin emas, qiz qidiryapti. O'ziga xotin. Ha. Kelin qiz bola bo'lishi kerakmi yo bo'laverami hali unaqa bo'lsa? Ha, men hozir uylanmayman demayapman. Hozir qiz kerak. Hop, naq. Mana kelin xolasi. Yo'q, yo'q, to'xtang, to'xtang, shu gapiga, shu gapiga, to'xtang mana. Qiz qidiryapman deyapsiz. Kelin emas, qiz qidiryapman deyapsiz. Endi ash qiz kelajakda kelin bo'ladimi? Ash kelin-da shu. Bu hozir yo'q qiz, qiz bo'lmaydi. Birinchi gaplashib kerak, men kim u Bu Nima bo'lyapti? Qayerdan u? Tema. Toshkentlikmi? Yo'q, yo'q, to'xtanglar, temani tushunib olaylik. Toshkentli bo'lsa. Toshkentlikmi? Voy, yaxshi lekin. Agar yaxshidan topsangiz. Lekin toshkentliklarda ham bor, lekin Toshkentlar endi yomon demayman, lekin zo'rlari bor. ha, zo'rlari bor. Masalan, Masalaniga kelmaymiz endi. masalan, o't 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 zo'r qizlar. Ha, deb oxiri ha, bosib, bosib, bosib. Orqa machasi yuraverib oyog'im og'rib qoldi cho'ta boru. E, dальше дружбами? Shu yerda kesilamizmi yoki? Ha? Kim qatga? Kim qatga bilan? Zo'r ideya keldi bor. Kim qatga? To'g'ri, yaxshi. Dальше ketamiz. To'rt kishi biz. Bittasini ko'tarib olamiz, uni olmayapti. Nima zerikdinglarmi? Tepa. Ha? Cristiano! Cristiano Messi. Ha, qayerga tushganlarni ko'rdinglarmi? Hilton tepasiga tushib ketdi. Ha, qarang tepasini qurishyapti qayerda. Qani nima bor yana tepgan? Tepa mana mana shu. Faqat tepib yurma, tepki bo'lib qolasiz. Agar sizlarga ushbu kuyovimiz yoqqan bo'lsa, kommentariyada nomer so'zini yozib qoldiring. Albatta nomerni qoldiramiz. Yoki Ha, yoki ideya bor, to'xtang, to'xtang. Mana. O'zim gapiraman. Pastga kommentariyaga nomer so'zi bilan Короче, o'zlarini Ism. nomer yozib qo'ydi, bo'ldi. Ism qoldirasizlar. Nomer, ism. O'sha odamning nomerini yozib qo'yamiz. Ha, ha, demak, hali kuyov bolalarimiz yana bordi. Da, man videoni описание siga yozib qo'yaman har bittasini ismini. Тихо. Har bittasini ismini yozib qo'yaman. E, o'shandan tanlab olaverasiz. Xo'sh, ikkinchi nomzod. To'xtanglar, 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 to'xtanglar. Bitta bitta ismini aytib ketaman. To'xtang, turing, to'xtang. Yorroq qo'yib. Bo'pti, yarrogi. Makron oldi. Mana shu Mac Pro reklamasi bo'lib qolmasin. She'r bitmang faqat. Mana, mana, mana. Mana, hatto oling. Oling endi. Ha, to'xtang. Bitta bitta ismini aytib ketaman. Yoki o'zingiz aytinglar. O'zi aytadi. Mana bu bola Nurullo Ostonayev. Yoshingiz 20. 20 da. Jo'rayev Muhammad Ali. Yoshingiz 21 da. 21 da. Toshkentdan uyim bor. Mashinam ham bor. iPhone. iPhone. MacBook'im ham bor. Macingiz ham bor. Familiyangiz nima edi? Jumaboyeva. Ha, Juma Jumaboyev Nurislom, yoshingiz 16. 16 yasharli. Kreditim bor. 27 da holim bor. Yo'q, menda ham kreditlarim bor. Meni bo'ynimda qarzim bor. Aynan mana shu yerda qarzim bor. Yo'q, meni kreditlarim bor. Ne 16 deysiz? Ha, hazillashyapti, 20 yosh. 20 yosh. Nurislom Andijondan Asakadan. Ha, endi bitta-bitta bemalol komment yozib ketaversanglar bo'ladi. Nima deyapsiz? Nomer и isminglarni aytishadi, keyin kommentga o'sha kommentga nomeringlarni tashlab beraman. Men zalga ham chiqib, bankka ham chiqib. Ha, bu bola zalga chiqadi, bu bola o'zi качок, hali ham chiqadi. Bu yoq kim chiqmaydi. Men o'sha odam rasmini tashlab beraman. Asl narxi 9 million 999 ming bo'lgan kitobni 7850% ikkala 299 mingga xarid qildim. 39 mingga xarid qildim. Kecha soat 2 da itam bo'lmaydi deb o'ylasangiz, lekin biz yuramiz nimasi. Lekin ikkita farqimiz bor. Bitta farqimiz bor, ikki oyoqlab yuramiz. Tedbuklar ham yo'qoldi. Bugnomiylar ham rosa soqa qildi. Вообще normal soqib qo'yardi. Hali ham qiladi. Faqat sezilmayapti o'sha anavi. Menga telefon bo'ldi, Reklamasi yo'q. Telefon bo'ldi menga. Mavjudmi? Ha, скидка bo'lyapti. Olasizmi? Ingliz tili bo'yicha. Televizorlarda reklama qilishi mumkin, biz bilmaymiz. Yo'q, televizorda o'sha qilmayapti. Men televizor ko'ryapman. Ko'rasizmi? E, uydagilar qo'yib qo'yadi, men ko'raman majburan. Birinchi marta ko'rishim televizor ko'rishim. Yo'q, e. Eng qizig'i men viloyatdan qishloqdan bo'lsam ham uyimdagilar televizor ko'rmaydi. Ha. Uyingizga vanna tanlayapsizmi? Ha. Bu o'ris vannaga ketmaydi. Qaysi anu anu Nomi или anu Нормально o'zi. chap tarafdagimi? Chap chapdagina vannada. Mana o'ng tarafdagichi. Ikkovi одинаковый. Yo'q, bu qarang, квадратный roq, prям ichkariroq. Ana unda yapaloqroq. Tushunyapsizmi? Mana u. Ha. Aka yopdi olib, e, A, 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 yo'g'i. yopdi olib, televizor ko'rib, telefon ko'rib. Vannada. Ay, van. Ye, alinaqa bo'ladi. Vannada jakuzilar qilib, a? Ha, jaluzi. Jakuzi! Jakuzi. Jaluzi emas, jaluzi parda u. Короче, Uxlab qolsangiz maza qilasiz. Uyg'onsangiz suvda uyg'onasiz. Ay. Uyquni yomon keltiradi. Bitta otgan. Mana shu narsaga borish kerak bo'ldi. Sauna qachon? Ha? Ko'rish ko'ra jaqqaligini qilsa. E. Sauna qachon? Vanfit umuman mashina, nima mashina? Mashinada. Vanfitim open bo'lsin, yakshanba. Open budget qilib yuboramizmi bitta? Voy bila, mana men ish qilishim kerak. Sizlar nima bitta sauna vanfitni eslatsam, siz depressiyaga kirib qolasizlar. Depressiyaga kirganmi? Просто O, ish qilishim kerak. Mana bu yoqshi voy tushib qoldi. Vanfitim blok bo'lib qoldi-da. Ishonsangiz rasmlarigacha tashlab berdim. Mana bu bola urgan, mana sen sen birinchi urgan deb. yo'q. Ana ne tapasini. Mana Faqat safari ham anchadan beri olgan. Sherbek. Yo'q, yo'q, mana mana bola uradi. Mana? Uni rasmini chiqarib turibdi. Rasmini chiqarib qo'ydi. Ha, boyagi bolami? Mana shu bola, man buni ursangiz sen nima bo'larkan? Sherbek, Sherbek anchadan beri chiqargan. Vanfitga. Vanfitga emas, Gladiator chiqardi. Bu 14 yil yuribdi. U turib birovda akam. Ha, yo'q. Bu eski bizani universitetda yo'llarimi? Qaysi? Mana shu yo'l. Endi universitet ham emas, endi biz universitetda biror bitta nimasi edi? Fakultetda arendaga olgan binosi. OFB. E, bu yerda anaqa TBC bormi? TBC qayerda? Ha? Bolalar, TBC bormi bu yerda? TBC Samarqand darvozasida. Samarqand darvozasida? Ye, ba- Mana TBC ketadi. Mana shu tarafga o'tsam bo'ladi. Alisher Navoiyda yoqdan ishdan bu yoqqa o'tib bir kirib o'tish kerak. Men просто tinch joyda hal qilgim kelyapti-yu, bankka borsam shovqinda. Bank. Boraman, odam ko'p. Nima qilmoqchisiz? Kreditimni savol javoblari bor, bir ikkita so'rab olishim kerak. Telefon qilib so'rasammikan? Ha? Bizdan kredit oldingmi? Bunday olgandim. B2B Visa Company. Nima bu? Ikkinchi etajdan. Tenge bank. Tekin karta beradigan joylardan bitta karta olsammikin deyapman. Ha? Nima qilasiz? Ha, bir пустой kartalar kerak yo'q qolyapti bir. TBC'dan olganmisiz? Yo'q. O'shandan oling. Uzum bormi? TBC bor. Uzum bor. Uzum bor, tenge bor, SQB bor. Ha? Конечно. Qo'shiq aytib beraman. Qani? Bor o'shalarga bor. I karaokegacha boramiz. Yo'q, hozir go'mi karaokega? Vo. Bochalar, bachalar. Qaysi Karaoke. karaoke hozir ochiq? O'g'londa bor. Yo'q, Liboda ham bor. Uxlayman, karaokega kirib olib, maza qilib. Ha. Sizlar kuylab turasizlar, men maza qilib uxlayman. Ashula tagida kayf qilib. Chorshanba qilaymi, payshanba qilaymi? Yoki mana shu tug'ilgan kuningizda karaokega boraylik. Vaqtga qarang, nima bo'ladi? Nima bo'ldi? Keyin ketidan keyin choyxonaga boramizmi? Abdulloh keladi, Ilhom aka keladi. Ularni vaqti bo'ladi. Topadi, tamam. Yana kim bor yana kim? Aytamiz, Fozilbek. Fozilbek aytamiz, u. Ona jigarchi yana u. Qayta, nimani aytyapsizlar? Qayerga aytyapsizlar? Men ham men. Bu kishim tug'ilgan kuniga. Men kishim tug'ilgan 22 ga kirasizmi? Voy, 21 ga kiraman. Ha, yo'q. Ha, 20 yoshmisiz? Ha? Ha, 21 mi? Sen ekanmiz, voy. Nima deb takayapsiz? 2004 mi? 21 21 ga kirar ekan. Nima qayerdan bilay? 20 20. Boya 21 man deganingizga 22 da to'ladi deb o'yladim. Ya, sen shu yerdamiding nima? Menga nima sovg'a qilasizlar? To'g'risini aytib qo'yinglar. Sizlarga, sizgami? Ha, nima sovg'a qilasiz? Chupa chups. Endi aytmoqchi edim, tilimga keluvdi, lekin aytmadim. Chupa chups. Mayli, o'zinglar ko'ring. Ana kattasidan bor. Mana ko'tak sovg'a qilaman. Ye, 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 ye. Ye. O'zingizni qulay his qilasiz. Sizga qo'yildi. Bor, bor. O, naryoq o'tishingiz kerak faqat. Abdulaziz. To'g'ri oling. Nima? Abdulaziz bilmagan narsasi. Короче, men Muhammad Ali Jo'rayevman. Nima qiling-da, nima qiling. Tili chiqaring deb kiydim. Vo! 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 Nima qildingiz? Endi tushundim. Mana Ruslan kafir. Qo'ying, bitta. Bitta kasbni olishim uchun butun umr ishlashim kerak. Yo'q, endi chiqdi. O, biz o'tib ketdik deb o'yladim men bundan. Upgrade. Comfort game. UPG upgrade UPG ham deyishadi. APG deydi, APG. Ha. Ne? APG demaydi. Ma upgrade bo'ladi bir xil. Oy, yashil, ko'k, qizil qilib qo'yishibdi. One day day one qilib, a? One day inshaalloh. Кейс qidiryapsizmi, nima qilasiz? Klaviaturami? Shu yerdan ko'rinyaptimi? Bosib ham his qildingizmi? Bratanga korzinkani ham aytib yuborsam bo'ladi. Qaysi korzinka? O'ng chapga yursak, boruvdik bir marta. E, aka to'g'ri yurish kerak, nari betda turuvdi, ozgina. Eng qizig'i bu yoqqa qaytyapti. Qayerda? Uzoqdan ko'rib to'xtaydi. Ha, ko'ryapti. Menda человек bor edi. Nima? Ne, katta o'yinchoq. Kattada, mana bunday naushnik, bunday qo'lini bunday qilib naushnik ilib qo'yishiga. Ko'tara oladi. Qo'lini bunday qilib turib, bunday qo'li bunday qilib turadi. Naushnik ilib qo'yishiga. E, birodarlar, nimadir biznes qilmayapmiz-ku, bu kursdoshlar biznes. E, biror kun shunday zo'r montajyor bo'lib ketsa, hammamiz birga proyekt qilamiz. Nima bo'libdi? Bitta. Shularni mani lekin Rasmiy oldi qilasiz. E, birorta birga Mona Liza bor ekan ichkarida. chunki qilish Siz aralashmaysiz? O'zinglar qilaveringlar demoqchisiz. Mediadan charchadim. Ye. Bir pasda yaxshi ko'rmas ekan ishingni. Ishimni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rganimda shu paytgacha Ishga kirganingizga qancha bo'lgan shu mediaga? 2 yil? Siz 2 yilda to'yib qolibdimi bu odam? Siz anaqa zonaga tushib qolgansiz haligi. Komfort zona desa ham bo'ladi haligi. O'zingizga oson ish qilib yuraverasiz. Izlanmaysiz, yangilik bilan qo'shimcha. Yangiliklar qilaman. Bir nima, prям katta proyekt olib. Narsani qilib yuraverasiz bo'ldi. 3 ta 3. Nima 3 ta 3? Ko'rolmaganlar samokatga uchdi. Voy, gapim yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, daftarga yozib olish kerak. Jesko ideal kerak bo'lsa, aloqaga chiqib qolasiz. Nima qilib ketamiz hozir? Zo'r ishim. Manimcha qop-qora bo'lib qotgan bo'lishimiz mumkin. Endi svet yo'q-ku. Endi mayli, endi yo'qdan ko'ra bor, endi Endi hozir qacha qarang, yorug' tushdi ham chiroylimiz-ku. Endi qizlar ko'rib nurini so'ragan. Endi o'zidan numaringizni berib bo'ldi-ku. Endi direktdan pul o'tkazib deyman. Direktda Telegramingiz to'lib ketadi. Instagramingiz Instagram topib olib ertaga yana hozir videolar like bossa, просмотр ko'tarilib ketsa keyin. Ulan qanaqada? qanday olmasa. Nima ham dedi? Qiynalamiz vijdon degan narsa bor. Can I tell you something 18 plus dedi. Yeah, yeah dedi. 19. Ana, Ano, gelik uradi, yana o'tadi. Bor edi, paq, boya paq etdi-yu gelik. Qo'rqib ketdim. Normal bo'ladi. Как тем более mana sakrash. Bundoq ushlab ketadi. Keling, siz nima deysiz? Biz xayrlashamiz. Mana shu yerda уже ketamiz. Kimdan taksi chaqiraveradi? Tennis ochib yurgan, boshqa qilib yurgan. Siz Boqacha birga boramiz. Rossiyaga ketgan. qatga? Milliy boqacha. Rossiyaga ketib, Ha, siz milliy bog'ga ketyapsiz? Bolalar, Rossiyaga o'rgangan. shapaloq olib ketinglar aka. Ertagacha. Qolsangiz bo'lardi. Ertaga tennis o'ynaymiz. Qolsangiz bo'lardi. Ertaga nechida? 12da boshlanadi. Paxtakor metrodan chiqsangiz. Hop. Sportivniy formalarni olinglar. Paxtakorda O'zim men bormay qolib oshib ekanman o'zi. Uy nimaga? O'zi o'zi odam yetmayapti. Nimaga? Mana 2ta, 4ta, Abdullohchi. Abdulloh ham bor. Abdulloh sizga sherik bo'ladi-da. Qanaqaga tennisga? Qachon men ham? Ertaga. Ertaga borasizmi siz? Men ham boray. Borasizmi siz? Boraymi? Taklif qilsalar boraman, men nima vaqt yetaymi? Abdulloh kelmaydi baribir. Ey, 100 talik keladi. Bo'pti. Ertaga to'xtang. 12 11da o'sha yerda bo'lish kerakmi? 11:30lardan. 11 11 ham Paxtakorga chiqib turishim kerak. 100% aktivni Kelasi to'g'rimi? Magnitdan mashina televizor. Keladi, keladi. Ha, u o'ynash muammo, uni bilamiz o'ynashda. Menga sherik yo'q ekan. Voy, bilib. Mana Abdulloh kelmaydi baribir. bir, mana bir sizga sherik kim? Nurislom. Menga Almashib Abdulaziz. o'ynasa ham bo'laveradi. Ey, Abdullohda ham bor. Bor, Polyani keladi. olasiz. Yo'q, almashib o'ynasa ham bo'ladi. Polyani olasiz, bro, polyani bittani olasiz. Bitta katta polya olamiz, uchtalik. Mana shunda Olasiz, to'rga ikki, to'rga to'rt o'ynasangiz ham bo'ladi. Kayf bo'lsa kerak. 20 ta. Kim uradi? Lekin har bittasini Bu Abdulaziz sam velosipedda ketmoqchi. Raketga bo'lish kerak. Raketga. 20 ming to'lashingiz kerak-da. Milliy boqqa borasizmi? Taksimi? Ketdi. Taksimi? Yo'q, bu yerda. Ketdi milliy boqqacha, keyin u yog'iga taksi borasiz. Ketdik, gaplashib, gaplashib. Videoingizni o'chirib qo'ying, qizlar. Bo'ldi endi, bro. Mana shu yerda to'xtatamiz. Bugungi sonimiz shu yerda. So'ra xayrlashib qo'yinglar hammanglar bo'pti. Hammaga Mayli, gaplashamiz. Yo, video bilan xayrlashinglar, o'zinglar bilan o'zinglar emas. Hammaga omad, haddi shu yurakdasizlar. Podpiska bosib esdan chiqmasin, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar, keyin insonni chiqarish. Mana shuni birinchi treylerga qo'yib yuborsangiz zo'r edi. Faqat qora qora fon bo'lib qoldi bashara. Shu like bosib, Yo'q, podpis bosib yo'q, qo'yinglar. Va Qo'ya olmayman. Xayr. Montaj qilmayman.